Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sizlar bilan Yolg'iz Bo'ri va men bugungi videoda mening kanalimga obuna bo'lishingizni istayman. Men yangi kanal ochdim. Bu Baha Uz. Z sekta, do'stlar. Bu kanalda atiga 134 ta obunachi bor. Mana shuni sal ko'paytirib 200 ta qilishga yordam beringlar. 200 ta qilishga yordam beringlar. Iltimos, do'stlar, sizlar menga yordam bersangiz, men bundan-da qiziqarli kontentlarni chiqaraveraman. Atiga 200 ta qilamiz. 134 ta ekan. Aytgancha, do'stlar, bu kanalda BMWlarni sevadigan do'stlaringiz uchun videolar chiqaraman. Yana sizlar qanday video istasangiz, shunday. Do'stlar, давай gaplashamiz. Mana shuni 200 ta qilishga yordam beringlar, do'stlar. Qani, go unda. Sizlarga ishonaman. Mayli, sizlar bilan Yolg'iz Bo'ri bo'ldi. Keyingi